Xalqimizda o't balosidan saqlasin degan ibora bor. Haqiqatan ham insonning tabiiy va texnogen ofat, yong'inning oldida ojiz qolganini ko'p ko'rganmiz. 12-iyun oqshomida Qo'qonda ro'y bergan yong'in tushirilgan video tasvirlardan ma'lumki, talofatlar afsuski katta. Vaziyat tezda nazoratga olingan. Yong'in oqibatida fuqarolarning kuyish, tan jarohati olish va halok bo'lish holatlari to'g'risida xabarlar yo'q. Jarayonlarni bevosita kuzatgan ijodiy guruhimiz batafsil xabar qiladi. 12 iyun sanasi oqshomida Qo'qonda yong'in sodir bo'layotganligi haqida ijtimoiy tarmoqlarda birin-ketin xabarlar kela boshladi. Favqulodda vaziyatlar vazirligining ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifasida xabar berilishicha, yong'in kechki 19 dan 17 daqiqa o'tganida boshlangan va 19:25 da dastlabki 10 yong'in qutqaruv ekipaji voqea joyiga yetib kelgan. Shaharni u yoqdan bu yoqqa katta tezlikda harakatlangan maxsus mashinalar tovushi tutdi. Tirbandlikni oldini olish va xizmat mashinalari yurishiga xalaqit bermaslik uchun bozor eltuvchi yo'llar berkitildi. Yordam uchun oshiqqanlar ham ko'p bo'ldi, yoki tomosha uchun kelganlar ham. Olov shiddatini 3-4 soat o't o'chiruvchilar ham, yog'ib turgan yomg'ir ham bartaraf eta olmaganidan ham bilish mumkin. Ijodiy guruhimiz bilan tungi 22:00 dan keyingi jarayonlarni kuzatdik. Olov 2-3 qismga bo'linib ketganiga guvoh bo'ldik. Endigina yong'in bartaraf etilgan savdo do'konlarini ko'rdik. Olov bilan yuzma-yuz yurdik. Chamasi 100 metrlar uzoqda ham yuzga uriladigan issiqlik, narroqda olovni o'chirishga urinayotgan yong'in xavfsizligi xodimlari, kuyib kulga aylangan mahsulotlar, buzilib yo'q bo'lib ketgan savdo rastalari, buruqsib chiqayotgan tutun, yong'in vayronalari orasidagi ko'plab odamlar voqea qanday bo'lgan va bo'layotgan yanidan so'zlaydi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi rasmiy sahifasida yong'in boshlanganidan 4 soatdan ko'proq vaqt o'tib, ya'ni 23:30 da bartaraf etilgani to'g'risida kelib chiqish sabablari va zarar miqdorini aniqlash ishlari olib borilayotganligi yuzasidan ma'lumot berildi. Mana shu bozor bo'yicha chaqiriq berilganda ham o'z navbatida tegishli bo'limlardan, ya'ni nafaqat Qo'qon shahar favqulodda vaziyatlar bo'limi, Dang'ara, Qo'shni, Uchko'prik tumani, Bog'dod, Rishton, ya'ni viloyatimizda mavjud barcha viloyatdagi kuch tuzilmalardan 20 ga yaqin yong'in qutqaruv ekipajlari jalb etilgan. Bundan tashqari o'sha yong'inni tarqalib ketishiga qarab Namangan viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasidan qo'shimcha yana 5 yong'in qutqaruv avtomobillari jalb etilgan. Tongda qay darajada talofat ko'rilganligi ro'y rost bilinadi. Ma'lum bo'lishicha, bozorning kattagina qismi yonib ketgan. Tadbirkorlarga yetgan moliyaviy zarar miqdori, shu kabilar haqida dastlabki taxminlar bor. Yong'in qutqaruv ekipaji va boshqa mutasaddi tashkilotlar vakillari vayronaga aylangan bozorni tozalash ishlarini olib bormoqda. Farg'ona viloyat hokimi tomonidan yong'indan aziyat chekkan fuqarolar qabul qilindi va ularga savdo do'konlari tezda qurib berilishi, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlanishi aytildi. Shu o'rinda savol tug'iladi: nima uchun yong'in bozorning bu darajada katta hududini egallab oldi? Mutasaddilar mazkur savdo kompleksida yong'in xavfsizligi talablariga rioya etilmaganligi, yong'inni o'chirish mashinalari uchun bo'sh yo'lak qoldirilmagan va shu kabi sabablarni aytishmoqda va bu holat kelib chiqqan olovni o'chirishda qiyinchilik tug'dirdi. Vaholanki, biz bu bo'yicha bozor ma'muriyatini bir necha bor ogohlantirganmiz, deydi mutaxassislar. Aynan mana shu Qo'qon shahridagi mavjud 6 bozorda mana shu joriy yilning mart oyida profilaktik o'rganishlar, reyd tadbirlari o'tkazilgan. Ushbu o'tkazilgan tadbirlarda ham bir qator kamchiliklar aniqlangan, ya'ni o'sha maxsus avtomobillar harakatlanishi ichkariga kira olmagan. Buni tadbirkorlarga ham tushuntirilgan, mana texnikalar kira olmayotganligi bu aytilgan. Bozor ma'muriyatiga ham tushuntirilgan. Bundan tashqari yana xabarlash tizimlari ishlamagan. Bundan tashqari yana suv, ya'ni yong'inga qarshi suv zaxirasi gidrantlarda yetarli darajada bosimga ega bo'lmagan. Albatta, yong'inning kelib chiqish sabablari, bee'tiborlikka yo'l qo'yish holati va barcha haqida huquqiy baho beriladi va shundagina hammasi oydinlashadi. Sal bo'lsa-da tasalli beradigan jihati, katta yong'in oqibatida fuqarolarning kuyish, tan jarohati olish bilan bog'liq va halok bo'lish holatlari to'g'risida xabar kelib tushmadi.